Tuzik topdim men. Tuzik. Tuzikka kuchuk suyak seniki bo'ladi deganda. Tuzik emas bolalar. Bular ismini qaysini boqsam o'sha ismini sizlar qo'yasizlarmi? Nima men yaxshi ko'rmaysan? Bo'ldimi shu suyak deding, bo'ldimi? O'sha tuzikni o'zimga boqishim kerakda, men meni uyimni da uyimni ro'parasidagi orolchada ko'p baletlar yibam bile. Bo'rilar ekan, wolf, wolf deb yozilgan. Lekin huryapti, bilmam nima huryapti. Huraydigan menimcha bo'ri bo'lsa kerak ular. Har o'zi yuribdi. Ah. Tuzik. Bobek. Menikimisan endi? Da, meniki ekan, meni yaxshi ko'rib qoldi bu. Ya meni yaxshi ko'rib qoldi ya qo'limda suyak, lekin umuman farqi yo'q. Endi meniki, qaranglar, man bo'yinda bo'yinbog'im paydo bo'ldi. Tuzaki. Ke, ma. Ma, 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 ma. Ey, do'stim, do'stim. Lavaga tushib ketma, lavaga tushib shoshma, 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 shoshma. Shoshma. Shoshma, shoshma. Da, eng yaxshisi просто buni yon yopib qo'yaylik, kichkinaroq qilaylik yoki. Bu yerda ham yana bir chuqur bor ekan, a? Men o'zimni hozir juda mard, bahodir his qilyapman, chunki meni yonimda Tuzik bor. Da, uni ismi Tuzik. Da, ismini o'zim qo'ydim bolalar. Qo'yib yotishlaring shart emas, adashmasam, yo'q, baribir ko'ramiz bolalar. Qaysi kommentariy ko'p like yig'sa, e Tuzik. U boya tepadan tushib o'ldi deydi. Tepadan tushsa ham joni ketmayotgandi-ku. Qanday tepa? Bilan meni aybim. Meni aybim bilan. Meni aybim bilan. Tuzik bilan. Endi men bu lavani yoniga men yolg'iz tushishga qo'rqib qoldim. Men uni o'lmaydi deb o'yladim umuman. Seni xotirang uchun endi yashayman Tuzik.